amerikadan floridadagi tornadolardan shamollardan yomg'irlardan biramallab qutulib eson omon o'zbekistonga kelib oldik sizlar duo qilganingiz uchun eson omon kelib oldim hammanglarga rahmat mana hozir kelmasimdan bolalar ishdan tayyorlab qo'yishibdi quvaytdan 41 ta kompaniya xudo xohlasa o'zbekistonga tashrif buyuryapti bularni ichida milliarder investorlar bor mehmonxona sohasi bo'yicha klinika sohasi bo'yicha bular pul tikaman deyapti mana ayniqsa klinikaga o'zbekistonda laboratoriyalar bo'lsa bolnitsalar bo'lsa klinikalar bo'lsa o'shalarga sherik bo'laman pul tikaman birga qilamiz deb investor tayyor o'z oyog'i bilan kelyapti buni o'tkazibom undan tashqari ko'plab sohalar bor demak tekstil importi bor gilamchilar bor, bormi oranglarda gilam mana gilam bo'yicha katta kompaniya kelyapti hozir ular uje samarqandni biza bog'ladik bitta firmani qolgan yana kim aloqaga chiqsa hammalarga ulab beramiz ular albatta shu bitta mana bu gilam firmasidan olaman degan joyi yo'q keyin ular ikki kishi bittasi boshqa bittasi boshqa hozir shuning uchun kamida bizaga ikkita ki, gilamchi kompaniya kerak bo'ladi eng zo'r joyi ho'l meva quruq meva va oziq ovqat katta importyorlari kelyapti ular o'sha şey, quvaytda yashaydigan yirik kompaniya kim muhandislik qurilish sohasida ishlaydi ya'ni ı, ham injenerный konstruksiyalar bo'yicha ham sohanglar bo'lsa aloqaga chiqinglar e keyin developerlar ya'ni uy qurib sotadiganlar здания qurib kattej qurib sotadiganlar aloqaga chiqinglar u bo'yicha ham alohida odamlar eng qizig'i yana bitta joyi quvayt davlatida o'zbek restorani ochishmoqchi mana endi bilasizlar turk restoranim bor o'zbek restorani bo'lganda o'zim ularga sherik bo'lib ochibyuoradim bu inson asli pokistonlik millati lekin quvaytda yashaydi va katta biznesmen ya'ni quvayt davlatida de, o'zbekistonlik bir hamkor bilan sherikligida o'zbek restoranini ochib set qilib butun quvaytda o'sha ko'paytirmoqchilar shu sohadagilar aloqaga chiqinglar xudo xohlasa quvaytdan mana o'zingizlarga partnyor topasizlar sherik topasizlar